Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli qarindoshlar. Bugun Alloh taolaga chin esilib, Alloh taolaning dinida chin turib va Alloh bilan shu chin bog'langan kishining qanday g'alabaga erishadiganligi va dunyo va oxiratning xafaliklaridan qanday qutulib qoldiganligi haqida to'xtalamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq degan: "Ve men ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim." Kimki Allohga chin esilsa, Allohning dinida chin tursa va Allah bilan bo'lgan munosabatini shunda chin qilib mustahkam qilsa, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ldi. To'g'ri yo'lga yetaklangandan keyin Alloh taolo uning ezib ketmasligiga, to'g'ri yo'lda davom qilishiga Alloh taolo o'zi kefil. Chunki u Alloh bilan bo'lgan yaqinligini, Alloh taologa bo'lgan bog'lanishini chin tutgan ekan, Alloh taolo uni qo'g'daydi. Bu haqda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam İmam Muslim ve İmam Buxoriy rivoyat qilgan bir hadisda İsrail avlodida o'tgan bir abid, ya'ni ibodat qiluvchi, ibodat bilan mashg'ul bo'luvchi bir odamning qissasini bayon qilgan. U odamning ismi Jurayj. Jurayj ismli bir odam İsrail avlodi ichida bütün hayotini ibodatga atagan, ibodat bilan mashg'ul bo'lgan va Allohga shundoq bog'langan shunday bir kishi ekan. O kişinin bir anısı varken, o anısının zaten Jurayj'in başka oğlu yokken, bunu şu ana bala ikkelerle yaşaydıkken. Yani bu Jurayj uyunun yanına bir ibadethana yasıvelip, aç ibadethanda küçük gündüz ibadet kıldıkken. Anısının ihtiyacı, hizmeti bulup kalsa, anısı çağırdıkken, anısının hizmeti kıldıkken, onun da gelip yani şu ibadetle buldukken. Bir günü bu ibadetle bek birlip ketken ve üzü namaz üstüdükken, namaz üstüdeki vaxtida anısı onu çağırdı. Çağırgandıkken bu konuda anamga cevap vereyim, anam kaşkı çıkayım ya ki namazımı devamlaştırayım. Namazımı devamlaştırayım ya ki anam kaşkı çıkayım diyen ikiliniş bilen turup namazını devamlaştırıverdi. Hem de periz namaz bolsa, ata ana çağırsa, periz namaz bolsa, onu bir yenikiltip tezroq anısqa, ata anısqa cevap veriş kerak. Eğer nafil namaz bolsa, o namazını bozup derhal ata anısqa cevap veriş kerak. Hem de ata anınki çağırıqqa cevap veriş ve ata anıga hizmet qilish mu bir ibadet qo'yamdi. O mu ibadet, bu mu ibadet. Hem de periz ibadette namazını bozuşqu bo'lmaydi, lekin shuni bir yenikiltib tezroq bo'lib cevap bersa bo'ldi. Nafil namazını bozup meyli sünnet namazı olsun, nafil namazı olsun, qanday namaz olsa onu bozup ata-anaga cevap veriş ve hoş lebbeyk deb chiqish kerak endi. Lekin Jurayj endi bu yerda anamga cevap vereymi yoki namazımı davomlashtiraymi degan taraddud ichida namazını davomlashtirdi. Anası chaqirib xapulab ketib ertesigicha bu Jurayj yani anısını ko'maydi, yani ya özür aytmaydi hamda yana shu ibadatiga davomlashtirdi. Ertesi anısı yana kelib ya Jurayj deb yani chaqirsa, bu yana shu namazga band bo'lib ketganlik uchun anısga javob bermaydi, namozda turaverdi. Shuni bilan 3-chi kunmi yana shunday qildi. 3 kun o'tib ketdi, bu anısını ko'maydi. Ya namazdan kim berib ya anısdan bir ahvol so'maydi. Masalan, men javob bermay qoldim, namozni etdim degan qilmaydi. Ibodatga mashg'ul bo'lib ketdi. Shuni anısı qattiq ranjib buningga: "Sen 3 kundan yanqisi mening yuzimni ko'miding, o'zingning anasining yuziga qarmading. Allah seni şu numussiz, buzuq ayollarning yüzünü ko'rsatmay jiningni olmasin. Yani sen o'lgicha cho'qim ashundaqni ko'rsan deb beddua qilyapti.
Endi balaga beddua qilish nihoyatda xatarlik ish. Ota-onaning duosi mayli shu haqiqiy yaxshilik uchun qilingan duo bo'lsin yoki beddua bo'lsin, u chuqur ijobat bo'ldi. Buningda hech qanday shak yo'q. Endi tajribalar, reallik shuni isbotlaydi. Ota-ona qancha achchig'i kelsimi, balaga qat'iy beddua qilmaslik kerak. Astag'firulloh deb og'izni yumbelish kerak. Chunki keyin o'zi qattiq pushaymon qilib qoldi. O'zining yurak parasi bo'lgan balalarga achchig'i kelganda yomon gap qilib silib, keyin u pushaymonni og'ili qacha topolmay qoldi. Shunga har qancha achchig'i kelsin, astag'firulloh deb og'izni yumbelish, qat'iy beddua qilmaslik, yomonlikqa duo qilmaslik lozim endi. Dinimizning ko'rsatmasi shu endi. Shuning bilan bu anası shunda duo qilyotdi. Zamonlar o'tdi, ya'ni kunlar o'tdi. Şu anasının dua qilganini anglaydi, biroq yana anasının afsus olmaydi. Shu ibodatga birlib ketadi hamda. Asli ota-onaning xizmatini qilish mu ibodat. Allah Taolaga ibodat qilish birinchi o'rinda turdi. Shuningdek, killa ota-onaninki xizmatni haqqini ado qilish ikkinchi o'rinda turdi masalan. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana dedi Qur'on Karimda. Ya'ni Allah Taolo sizlarniki Allohning o'ziga ibodat qilishinglarni farz qildi. Shuningdek, killa ota-onalarga yaxshi qadr qilib xizmat qilishni farz qildi deydi. Chunki bu ikki tarafga biz qarzdor. Alloh taolo bizni yo'qdan yaratdi, rizq berdi, aql berdi, hurmatli inson qildi. Alloh bizni yo'qdan yaratdi. O Allah Taala üçün qanchalik ibodat qilsaqmi, biz o Allohning bizga qilganlarini yandırib bulamaymiz. Yani shunda qarzdor. Ikkinchidan, ota-onamiz bizning dunyoga kelishimizga sabab bo'ldi. Bizni tarbiyalab, inson qilib, yetishtirib, uyda qildi. Anda bo'lgandan keyin bu ikki tarafning haqqini ado qilmay, jannatga kirgan bo'lmaydi, dunyo oxiratda saodatga erishgan bo'lmaydi. Ikkisi nihoyat muhim endi. Jurayj endi ikkisini tamomlashtirib elib bora olmay, Allah Taolaga ibodatga qattiq kirishib ketgan vaqtlarda anasınınki shunda chaqirig'iga javob bera olmay qoldi. Anasi shunda beddua qilyapti. Zamonlar o'tdi, kunlar o'tdi. Bu İsrail avlodi Yahudilar, yani azaldan tortib hasadxo, chidamas shunday bir qavm endi u. Qur'on Karimda bu to'g'rida jiq oyatlar bor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e iman etmezlikimi, hatta özünki kitaplarda Muhammed aleyhisselam'ın ismi ve sübetleri beyan kılıngan, hatta ola şunun işinip ahir zamanda bir peygamber kildi. Bu şu peygamber kelgende şunu ola kuşlanıp biz müşriklerini yoktimiz da müşriklerge tehdit salattı Medine'deki Yahudiler burun. Lakin Muhammed aleyhisselam o Yahudilerin özü ümit kılgan İsrail evladının emez, Araplardan çıkanlığı için Araplarını bek tüven köretti ola şuna hasad kılıp Resulullah'ı iman etmeğen. Hakikat şu anda ehli kitaptaki iman etmeğanlığı ehli kitabının alimleri bilip durup, hakikati bilip durup, Tevrat İncil'deki Resulullah'ın hakkısı doğru kelgen bişaretlerini bilip durup iman etmeğanlığı şu ulanın hasadxorluğu. Şu çağda hasad kılıp bulup bu Jurayjga bu muşunda yüzdep gitemdi bu. Yani İsrail evladı içinde yani nait ahlaklık, nait diyanetlik, nait rastçıl şunda yaxşı birdim bir aşında nam çıkagan hem de şunda bir kişiken hem de Jurayj. Aşında belki üzünki yaxşı fazileti bilen Allah Taala şunu aynı aziz kılgan, şunu hürmetli kılgan hem de. Şunda kılgan ki bu Yahudiler onun hasad kılıp bunu şunda halkın altında bir rasva kılmayımız mı? Bu muşda bulup gitemdi bu dep bunu bir az duruşunun yoluga kireyli deb çare tapamay qaldı. Qılgan ki bir buzuq ayaldan birisi kelip, "Bana agar pul tülüsаңlar, ben bunu yoldan çıqıra alayman" dedi. Tamam sana diginingni bir yoldan çıqa dedi. Şunu bu ayal aşı Jurayjning ibodatxonasining yendi bir uyda o'ltirdi. O'ltirib, sizdan masala so'raydim, nasihat anglaydim degan bilib, ashuni qishqi kirgandan keyin bu Jurayj qat'iy yuz bermay, qaramay unga salam dese salam deb javob berib qolib, ayolninki so'g'an savoliga javob berib qolib, qat'iy unga qaramaydi. Qaramagandan keyin yana kirib baqdi. Necha qatim kirib baqgandan keyin bu Jurayj uning qat'iy yuz bermagandan keyin bu ishni amalga oshirolmay, uningdan keyin bu ayol bir hilini o'ylab, shu atrofda bir qo'ychi bor ekan, shu ibodatxona oldida o'tab turgan kunda shu qo'ychini akelib qo'ychi bilan zina qilgan. Zina qilib bo'lib, uni ig'ir oyoq oldi. Ig'ir oyoq olib, uni to'qqandan keyin xalq olamga bu
dadısı muşu Cüreyj'de deb ilan qilindi. İlan qilgan xalq ishini de zaten o Cüreyj'nin ibadetxonasının qishda o'tirganligi bu ayol. Uning atrofida boshqa adam yo'q, boshqa er kishi yo'q endi. Cüreyj'nin qishga kirib chiqqanligini o'zi aytdi kishilarga. Unda kirib chiqatdim deb. Shuning bilan buning dadısı Cüreyj degan ekan, xalq g'azablanib, seni biz şu Allah'ın şunda yaxshi bandisi, taqvodor kishi, ulgi kishi deb shunda ishonsak, sen shunda buzuq odamkansan deb kelib urib ibodatxonasini o'rib tashlaydi. To'pida yasagan ibodatxona ekan, chalmada yasagan. O'rib tashlab, urib, uni shu buzuq ayndaq ayollar bayaga apirib, ayndaq haliqi buzuq, fahisha ayollarninki tug'aylarga apirib, ashularga şu sazoy qilib, o nimani Cüreyjni aş ayollarning oldidan o'tkazdi buni. O'tkazgandan keyin shu chaqda Cüreyj kulib ketdi. Nimishqa kulsan deganda, anam meni buzuq ayollarni ko'rsatmay Allah sening jiningni olmasin deb duo qilgandi. Anamning duosi meni tutdi dedi. Haqiqatan ota-onaning duosi cho'qim tutdi dedi. Mayli yaxshilik qilsa duo qilsin, mayli yomonlik qilsa duo qilsin. Shu og'zimizni ching tutish kerak bu ishlarda. Faqatla yaxshilik qilib duo qilish kerak. Shunda deydi, shuningdan keyin buni akilib hamda xalq urib o'ltirib etmoqchi bo'ldi hamda. Shunda qilgandan keyin buning aqliga kelib, tamam, nimancha bunday qilib ketisizlar, sizlar menga tuhmat qilyapsizlar, men bolaning dadasi emas desa hargiz ishonmaydi. Balni akilinglar mening qishimga deydi. Ma'qul deb balni akagandan keyin o balni oldiga akib turib, baladan so'raydi-da. Bala, sening dadang kim degandan keyin mening dadam paloni qo'ychi deb. Bütün xalq anglaydigan şekilde shunday deydi. Degandan keyin insonlar hayron qoladi. Amaliyotda undan keyin u ayolmi, buzuq ayol o'zi e'tirof qildi. Dadasi ashu dedi. Shuning bilan insonlar qilganga pushaymon qilib, voy taqsir, xafa bo'lmaslar. Sizningki bu ibodatxonlarni hamda oltin, kumush bilan shu qimmatli narsalar yasab beraylar degan. Uni bilan yasab bermanglar, burunqi to'pida yasalgan holati bo'yicha shu to'pida qayta yasab beringlar deydi. Şunlar ibodatxonasini qayta yasab berdi, u kishi ibodatiga davom qildi. Endi bu yerda bunda bir ibrat chiqdi. Birinchisi, ota-onaning qilgan duosininki cho'qim ijobat bo'lganligi va ota-onaning shu deganning amalga oshadiganligi. Ikkinchi, Alloh taologa bog'langan kishining, ya'ni nurg'un ibodat qilgan kishilar bo'ladi. Heliqi ilimsiz halda, angsız halda ibadet qildim deb o'tirib nurg'un ibodatlarni qiladi kishilar, lekin u Alloh taolo bilan o'zining orasidagi bog'lanish yaxshi bo'lmagandan keyin u Alloh taolo uni saqlab qolmaydi. Masalan, Barsisa degan boshqa bir obidmi İsroil avlodida shu ashunda ibodat qilgan kishidi, keyin shaytonning orqasiga kirib ketib 60 yil ibodat qilgandan keyin eng oxir shaytonning orqasiga kirib, shaytonga sajda qilib shu kofir peti o'ldi masalan. İbadet onu qutqizolmaydi. Qutqizgan narsa ilim va Allohga bo'lgan haqiqiy bog'lanish. Allohga bo'lgan haqiqiy bog'lanish qutqizdi. Bu Cüreyjning hamda onasining duosini ijobat bo'ldi, lekin Alloh taologa bo'lgan bog'lanish inton kuchli bo'lganligi uchun Alloh taolo eng oxir buni qutqizib qoldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 3 buvoqning o'zining beshikda turib gap qilganligini aytib bergan. Biri İsa aleyhisselam onu hemmeden bildi. İsa aleyhisselam yani anasını aklap Hazreti Meryem'ni bu yaman iş kılmadı. Bu ben Allah'ın bendisi Meryem'nin oğlu da yüzüne şu küçük durup zuvanğa kelip kılganlıkka. İkincisi şu balının şu buakның anasınınki payıcı qılğanlığını anasını paş qilib zuvanğa kelganligi. Yana birisi bir buakның şu nimede ayndaq büyüşükte gap qılğanligi. Bu Allah Taala'nınki kudreti. Allah Taala özününki yaxşı bəndiliге şunda karamatlarını berdi. Allah Taala həmmimizni Allahqa çin esilgan Allah'ın dinide müstehkem turduğan hakiki müminlerden kılsın. Amin.